Kuni kecha yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida buxorolik bloger tomonidan avtotransport vositalarining texnik ko'riklari talab darajasida o'tkazilmayotgani tanqid qilingan edi. Qanchalik amal qilinyapti shu texnik ko'rikdan? Chunki bizlar ana o'zim ham bir oy bo'ldi Texas motorda o'tkazganimga borgan vaqt masalan ko'rilmayapti-yu. Dokumenti beryapsiz, pichat turyapti, pul olyapti, chiqib ketyapsiz. Keyingi vaqtlarda bu masala nafaqat avtomashina egalarini tashvishga solmoqda, balki yo'llarda ko'plab avtohalokatlarning ham sababchisiga aylanmoqda. Ilgarigi texnik ko'rikdan o'tkazish jarayonida bir muncha noqulayliklar mavjud edi. Aynan maxsus vositalarning kamligi yoki transport vositasi tekshirish jarayonida uning agregat raqamlarini yoki tormoz tizim tekshirishda bir qator noqulayliklar mavjud edi. Shunday holatlarning oldini olish va texnik ko'riklarning sifatli o'tkazilishini ta'minlash maqsadida Vazirlar Mahkamasining 2017-yildagi 1010-sonli qarori bilan jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan M1 toifadagi transport vositalarini maxsus diagnostik markazlarda tekshiruvlardan o'tkazish bosqichma-bosqich tadbirkorlik subyektlariga berilmoqda. Bugungi kunga kelib Buxoro viloyatida 8 ta tadbirkorlik subyektlari tomonidan tashkil etilgan diagnostik markazlarda avtotransport vositalari texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Bu yerga olib kelingan avtotransport vositasining nafaqat dvigatel tormozligi, balki atmosferaga qancha miqdorda gaz chiqarayotgani, faralari umuman 60 yo'nalishdagi texnik sozligi ko'rikdan o'tkaziladi. Mazkur markazlarda to'liq texnik ko'rikdan o'tkazilib, tegishli ruxsatnomani olgan transport vositalari egalari 10 kun ichida yo'l harakati guruhlariga murojaat qilib, texnik ko'rikdan o'tganligini tasdiqlovchi talon olishlari kerak bo'ladi. Buning uchun haydovchilardan hech qanday qo'shimcha to'lov undirilmaydi. Transport vositasi mana shu texnik ko'rikdan diagnostikadan o'tish uchun kelib murojaat qilgan minutdan boshlab 15-20 daqiqada tekshiruvdan o'tadi va o'z navbatida bu juda ham qulay va transport vositasining ham haydovchi so'zligiga to'liq amin bo'ladi va yo'lda harakatlanish vaqtida ko'ngli to'q holatda harakatlanadi. Ushbu o'rinda hurmatli haydovchilarga transport vositalarini bir yilda bir marotaba majburiy texnik ko'rikdan o'tkazishlari lozimligini eslatib o'tamiz. Bu kun Zilola Xudoyqulova, Buxoro.